Juda ham ko'p uchraydigan jarohatlardan bittasi bu tizza bo'g'imidagi jarohatlar hisoblanadi. Jarohatlar asosan erkak kishilarda futbol o'ynaganda, sport mashg'ulotlarida qatnashgan paytda, yuqoridan sakraganda yoki zinadan chiqayotgan, tushayotgan paytda og'ir narsalarni ko'tarib chiqish holatlarida, oyoqni noto'g'ri bosib qo'yishda tizza bo'g'imidagi paylarni jarohatlari kuzatiladi. Paylarni jarohati kuzatiladigan bo'lsa, bularning og'irlik darajasiga qarab turib, quyidagi davo muolajalarini olib borish kerak bo'ladi. Agar yengil darajadagilar bo'ladigan bo'lsa, jarohatimiz, unda 1 haftadan 2 haftagacha bo'lgan vaqtda bo'g'imni o'ziga tushadigan og'irlikni kamaytirish kerak bo'ladi. Tizzani fiksatorlardan foydalanish kerak bo'ladi va maz, o'sha og'riqni qoldiruvchi mazlardan foydalangan holatda, uy sharoitida bo'g'imga kuchlanishni kamaytirish kerak bo'ladi. Agar og'irlik darajasi kuchliroq, juda ham tizza shishib ketayotgan holatlar bo'ladigan bo'lsa, bunda yoki o'sha muolajalar qilingandan keyin 1 haftadan 2 haftagacha bo'lgan vaqtda yordam bermaydigan bo'lsa, albatta shifokorga murojaat qilish kerak bo'ladi. Paylardagi o'sha yumshoq to'qimalardagi jarohatlar hech qachon rentgen nurlari ostida ko'rinmaydi. O'shaning uchun bizlar rentgen tavsiya qilmaymiz. To'g'ridan-to'g'ri MR tekshiruvlarini qilish kerak bo'ladi va MR tekshiruvlarida bu paylardagi jarohatlarning darajasigacha ko'rish mumkin bo'ladi. MRT tekshiruv natijalariga qarab turib, shifokorimiz o'zlari konservativ davo yoki jarrohlik amaliyot kerakligini tavsiya qilishadi. Ya'ni bu MRT tekshiruvi bilan bemorimizni klinik holatini solishtirib ko'rgan paytda ma'lum bo'ladi. Agar o'sha 2 hafta mobaynidagi o'zingizni muolajalaringiz ta'sir qilmagan holatda juda ham kasallikni kechiktirib olmaslik uchun shifokorga murojaat qilib MRT tekshiruvidan o'tishni tavsiya qilamiz. Keyingi videolarimizda tizzani jarohatlarini profilaktikasi va davo choralarini bosqichma-bosqich olib borish haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bizni kuzatishni davom eting.